Fozil kişilerning shunday iborasi bor. Hayot har bir inson jamiyat, davlat rivoji va taraqqiyoti yo'liga o'zining muammolarini ko'ndalang qo'yadi. Uning yechimini talab etadi. Ana shu davondan oshib o'tish porloq istiqbol sari qo'yilgan ishonchli qadamdir. Bugun shiddat bilan rivojlanib borayotgan taraqqiyot davri ham bundan mustasno emas. Jonajon yurtimiz O'zbekiston ham ana shunday taraqqiyot pillapoyalaridan tub islohotlar va istiqbolli rejalar asosida dadil ilgarilab boryapti desak sira mubolag'a bo'lmaydi. Davlatimizning jahon hamjamiyatidagi bugungi o'rni va salohiyati, mamlakatimizda inson qadrini ulug'lash, uning hayot tarzini yaxshilash maqsadida amalga oshirilayotgan yangilanish va yaratish jarayonlari e'tirof etishga arzigulik. Birgina misol, keyingi yillarda hududlarda zamonaviy sanoat va qayta ishlash korxonalari faoliyatini kengaytirish, raqobatbardosh mahsulot turlarini ko'paytirish orqali yurtimizning eksport ko'rsatkichlarini oshirish, import hajmini kamaytirish, yangi ish o'rinlari yaratishga alohida e'tibor qaratilgani natijasida 2022 yilning o'tgan davrida viloyatimizda ham 100 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari o'z faoliyatini boshladi. Quvonarlisi, mazkur loyihalarga investitsiya mablag'lari jalb etilgan. Ular eng zamonaviy va ilg'or texnologiyalar bilan jihozlangan bo'lib, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning raqobatbardoshligi juda yuqori. Davlatimiz rahbarining 2022 yil 24 yanvardagi respublikada ishlab chiqarishni rivojlantirish va sanoat kooperatsiyasini kengaytirishning samarali tizimini yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga asosan tashkil etilgan korxona misolida mavzuni davom ettiramiz. Korxonada jinsi matosidan tayyor trikotaj, tekstil va poyafzal mahsulotlari ishlab chiqariladi. Loyihani amalga oshirish uchun jami 10.3 million AQSh dollari miqdorida investitsiyalar o'zlashtirildi. Mazkur yirik to'qimachilik majmuasining umumiy maydoni 3.7 gektar bo'lib, dunyo to'qimachilik sanoatida yetakchi bo'lgan kompaniyalarning zamonaviy texnologik liniyalari, asbob-uskuna va dastgohlari bilan jihozlangan. 1350 nafar ish o'rniga ega bo'ladigan jamiyatdan tayyor mahsulotlarning eksportini yo'lga qo'yish maqsadida Rossiya, Qozog'iston va Gruziya davlatlari bilan shartnoma tuzish bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda. Buxoro agroklaster mas'uliyati cheklangan jamiyati negizida tashkil etilgan sut va sut mahsulotlari ishlab chiqarayotgan korxona misolida ham shunday fikr bildirish mumkin. Jamiyat tomonidan mazkur loyihani amalga oshirish uchun 6 million AQSh dollariga teng investitsiya yo'naltirilib, tadbirkorlik subyekti Italiya va Rossiyaning oziq-ovqat sanoatida yetakchi bo'lgan kompaniyalari texnologiyalar bilan jihozlangan. Korxonaning kuniga 60 tonna sutni qayta ishlash imkoniyati mavjud. Korxonamizni faoliyatini kengaytirish maqsadida biz yangi liniyada sirok ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz joriy yilda. Buxoro shahrini rivojlantirish hududiy dasturiga muvofiq 22 yilda 1.5 trillion so'mga teng bo'lgan 80 ta loyiha ishga tushirilishi hisobiga 2672 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Birinchi yarim yillikda 354.6 milliard so'm mablag' o'zlashtirilib, 30 ta loyiha ishga tushirildi hamda 323 nafar yangi ish o'rinlari yaratilishga erishildi. Shu bilan birga 2022 yil yakuniga qadar yana 50 ta loyiha to'liq ishga tushirilishi hisobiga 2361 nafar yangi ish o'rinlari yaratiladi. Davlat investitsiya dasturiga muvofiq Buxoro shahrida 2022 yilda 6 ta loyiha doirasida jami 34.3 million dollarga teng to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kreditlar o'zlashtirilishi belgilangan. Shundan birinchi yarim yillikda 25 million dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Yil yakuniga qadar 42 million dollar xorijiy investitsiyalar o'zlashtiriladi. Buxoro tumanida yana bir yangi loyiha asosida faoliyat ko'rsatayotgan korxonada esa sayohat chodirlari hamda sumkalar ishlab chiqariladi. Jamiyatda 80 nafar ishchi mutaxassislar mehnat qiladi. Loyihani amalga oshirish uchun jami 300 ming AQSh dollari miqdorida investitsiyalar o'zlashtirilgan. Korxona Xitoy Xalq Respublikasi hamda Rossiya Federatsiyasidan keltirilgan zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlangan. Korxonaning asosiy hamkori rossiyalik investorlar bo'lib, oyiga 100 ming AQSh dollari atrofida mahsulot eksporti amalga oshirilmoqda. Yiliga 12 ming dona sumka hamda 16 ming dona sayohat chodirlari ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lib, kelajakda tayyor mahsulotlarni Rossiya Federatsiyasidan tashqari Yevropa mamlakatlariga ham eksport qilish rejalashtirilgan. Aholining tadbirkorlik tashabbuslarini amalga oshirishga moliyaviy ko'maklashish, ularning mehnat bilan bandligini ta'minlash mexanizmlarini yanada takomillashtirish, mahallabay ishlash tizimini yangi bosqichga olib chiqish orqali kambag'allikni qisqartirish, respublika, viloyat, tuman va shaharlarda ko'rsatiladigan davlat xizmatlari va manzilli moliyaviy qo'llab-quvvatlash instrumentlari bevosita mahalla darajasiga tushirish maqsadida bu kabi loyihalar olis qishloq hududlarida amalga oshirilayotgani ham e'tiborga loyiq. Vobkent tumanini 2022 yilda kompleks iqtisodiy rivojlantirish hududiy investitsiya dasturiga muvofiq Mirvoshi mahalla fuqarolar yig'ini Mirvoshi aholi maskanida Mirvoshi global tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan umumiy qiymati 4 milliard so'mni tashkil etgan tekstil mahsulotlar ishlab chiqarish loyihasi ishga tushirilib, 60 ta yangi ish o'rinlari yaratildi.
Mahallamızda mana şu joriy yilda xotin qizlarni bandligini ta'minlash, ishlash istagi bo'lgan, ayollar daftariga turgan ishsiz ayollar, yoshlar daftariga, temir daftariga turgan xotin qizlarni bandligini ta'minlashda mana shu yilda eng juda katta ishlar amalga oshirildi. Misol uchun mana shu ko'rib turgan binomiz Mirvoshi tikuv sexi bo'lib, bu tikuv sexida 60 kishi ish o'rni bilan yaratilib, shundan 25 nafar işsiz xotin qızlarımız ayollar daftardan işe joylaştırılır. Bundan tashqari yoshlar daftardaki 15 nafar işsiz xotin qızlar işe joylaştırdı ve başka işler istek bo'lgan xotin qızlar 60 nafar iş o'rinlari yaratıp bugün kunda faoliyat yurt boryapti. Bundan tashqari yana mahallamızda mana shu binoni kengaytirish uchun keyingi rejalarda binoda yana ish o'rinlar yaratish uchun sexni kengaytirib biz mahalladagi ishsiz xotin-qizlarni bandligini ta'minlash choralarini ko'rmoqdamiz. Va bundan keyin mana shu ishlarni amalga oshiramiz. Quvonarli tomoni shundaki, bu kabi mamlakat taraqqiyoti, hududlar rivoji va xalqimizning farovon hayoti yo'lida amalga oshirilayotgan ezgu sa'y harakatlarning bardavomligi ta'minlanishiga aslo shubha yo'q. Ko'rsatuvimiz boshida taraqqiyot va rivojlanish bosqichlarining davollari haqida so'z yuritgan edik. Bugun e'tiboringizga havola etilgan loyihalar ana shu davollardan oshish yo'lidagi minglab qadamlardan biri. Xalqimiz iborasi bilan aytganda, daryodan tomchi degan gap.